Telefon xarid qilmoqchimidingiz? Abu Saxiy do'koni sizga eng arzon narxlarni taklif qiladi. Mashinalaringiz uchun avtoaksessuarlar. Didingizga mos keladigan 4 faslning eng noyob parfyumlari, mingdan ortiq eng sifatli o'yinchoqlar, zamonaviy gadjetlar va aksessuarlar hamda kundalik hayoti uchun kerakli bo'lgan barcha buyumlarni topishingiz mumkin. Metro Avtozavodskoy va metro Altufeoda joylashgan, Sankt-Peterburgda bo'lsa metro Sennaya торговый центр 3-etajida. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa Olam. Washington Post agentligining harbiy analitik Emil Kastahelmiga tayanib ma'lum qilishicha, Kiyevdagi bosh shtab va Zelenskiy Pokrovsk mudofaasida Baxmut va Avdeyevkadagi xatoni takrorladi. Bu ham bo'lsa qo'shinga Pokrovskni Rossiyaga hech qanday holatda ham topshirmaslik buyrug'i sanaladi. Washington Postning harbiy analitiki Emil Kastahelmiga ko'ra, ilgari Kiyevdagi bosh shtab Baxmut va Avdeyevkani mudofaasida ham qurshovda qolgan armiyani chekinishiga buyruq bermay, ularni oxirgi vakiligacha qirilib ketishiga sabab bo'lgan edi. Va Emil Kastahelmini bildirishicha, Kiyev bu safar ham xuddi shu ssenariyni takrorlamoqda. Washington Postni yana bir harbiy analitiki Michael Kaufmanga ko'ra esa, Pokrovskni Rossiyaga topshirilishi frontdagi vaziyatni Kiyev uchun salbiy tomonga o'zgartirmaydi. Ammo agar qurshovdagi qo'shin chekinmaydigan bo'lsa, u holda Ukraina o'z armiyasini juda yirik qismidan ham mahrum bo'lishi mumkin. Negaki o'q otish to'xtatilmasa va armiya chekinmasa, Rossiya tabiiyki ularni barchasini Baxmut va Avdeyevkadagi kabi qirib tashlashi aniq. Washington Postning harbiy analitiklaridan biri Michael Kaufmanning maslahatiga ko'ra, Kiyevdagi bosh shtab mudofaadagi qo'shinga yashin tezligida yangi hududga chekinishga buyruq berish kerak. Ana shunda Ukraina keyingi jang uchun o'z armiyasini saqlab qolgan bo'ladi va Pokrovskni Rossiya tomonidan qo'lga olinishi jangni borishiga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Boisi Rossiya Pokrovsk bilan cheklanmaydi, bu fakt va Kiyevga yangi hududlar himoyasi uchun armiya hamisha kerak bo'ladi. Bu Washington Post agentligining harbiy analitiklari tomonidan Pokrovskdagi vaziyatga berilgan izoh edi. Eshitmaganlar uchun eslatma, Ukraina Oliy Radasi deputati Artyom Dmitruk 7-noyabr kuni Union agentligiga bergan intervyusida Vladimir Zelenskiyni Pokrovskdagi mag'lubiyatdan keyin hokimiyat tepasidan olib tashlanishini ma'lum qilgan. Oliy Rada deputati Artyom Dmitrukni bildirishicha, G'arbdagi tinchlik tarafdorlari Zelenskiy hukumatda qolsa, urushni hech qachon tugatmasligini tushunib yetdi va ular Pokrovskdagi yirik, shuningdek sharmandali mag'lubiyatdan keyin Zelenskiyni hukumatdan haydashga kirishadi. Sababi Ukrainaga Zelenskiydan boshqa kishi rahbar etib tayinlansa, u Putin bilan muzokarada ishtirok etish huquqiga ega bo'ladi. Zelenskiyda esa uning o'zini qarori bilan bunday imkoniyat yo'q. Ukraina Oliy Radasi deputati Artyom Dmitrukning yakuniy xulosasiga ko'ra, Zelenskiyning hokimiyat tepasidagi kunlari xuddi Pokrovskni Ukraina nazoratidagi kunlari kabi juda oz qoldi. Bu gapga esa tushungan tushundi. Endi frontdagi vaziyatga aloqador xabarlarga o'tamiz. E'tiborli bo'ling. RIA agentligining Rossiya Mudofaa vazirligiga tayanib ma'lum qilishicha, Ukrainani barcha frontlardagi 7-noyabrgacha bo'lgan bir kunlik yo'qotishlari 1250 nafar askarni tashkil qiladi va Rossiya havo mudofaa tizimlari 7-noyabrga o'tar kechasi Ukrainani 12 ta samolyot tipidagi dronini urib tushirdi. RIA agentligining urg'u berishicha, Rossiya armiyasini g'arb va markaz bo'linmalari 7-noyabr kuni Aleksandrovsk, Gulyaypole va Orexova yo'nalishlaridagi Ukraina armiyasini asosiy nazorat nuqtalarini qo'lga oldi. Bu degani Zaporojye yo'nalishida ham Rossiya nazorati o'rnatildi degan gapdir. Endi Qo'shma Shtatlar Vakillar palatasining sobiq raisi Nancy Pelosining Kongressdan butunlay ketishiga Donald Trampning izohini eshitamiz. Fox News agentligining xabar berishicha, 7-noyabr kuni Donald Tramp Oq uyda muxbirlar bilan press konferensiyada Nancy Pelosining Kongressdan ketishiga o'zgacha izoh bergan. Trampga ko'ra, Nancy Pelosi amerikalik siyosatchi ayollar ichida eng yovuzi sanaladi va uni ketishi Qo'shma Shtatlarda bayram sifatida nishonlanishi kerak. Eslatib o'tamiz, Nansi Pelosi Bayden bilan birgalikda Ukraina urushi boshlangan paytda Kiyev uchun Amerika iqtisodiyotini qurbon qildi. Shuningdek, u Qo'shma Shtatlarda inflyatsiya darajasini so'nggi 40 yil ichida eng yuqori darajaga ko'tarilgan bir paytda Italiyani Forte dei Marmi shahrida bir marta tushlik qilish uchun 150 dollarlik ovqat buyurtma qilib dam oldi va Tramp bu ma'lumotdan xabardor ekani sababli Nansi Pelosining ketishini Qo'shma Shtatlar uchun bayram deya e'lon qildi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.